Sen gapga aralashavermagin. Bo'lyapti. Havo yetyaptimi? Sen sal ko'tarib ol, Behruz. Havo yetyaptimi senga? Ko'tarib, shunday tur, bo'ldi. Ya o'zim ko'taraymi sal? Sovg'a bo'lmaydi, nima bo'ladi? Zo'r yangilik. Baynova. Tabrik bo'ladi. Bayramona emas. Xo'p, Bayramona, bayramona. Instagramda to'g'rilab berasan. Sen qadrdonlar, bolajonlarimizni xursand qilishga shoshilamiz. Atiga bir kun qoldi. Buning uchun bizda Qorbobo, Qorqiz hamda Oq ayiq xizmatlari bor. Hamda 20 daqiqalik konsert dasturimiz faqat sizlar uchun bolajonlarni xursand qilishda olg'a bosamiz, qadrdonlar. Azizlar, hamisha sizlar bilan Bek guruhi xizmatlarini ayamasdan sizlarda xizmatingizda bo'ladi. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Bir kun qoldi, qadrdonlar. Sizlar bilan birgalikda bolajonlarimizga sovg'alarni tarqatamiz. Qorboboyimiz, qorqizimiz hamda oq ayig'imiz hamda 20 minutlik musiqa hurmatli Bek guruhi sizlarda xizmatingizda. Bolajonlarimizni xursand qilish uchun bosamiz. Ekranda ko'rsatilgan telefon raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yaqinlashtirib oling, anolar.